Assalamu alaikum. Mənə ismim Abbas Qaybullayev. Mən Target International School-da IELTS instruktor sifatida işləyəm. Demək, bugünkü videoda mən sizlərə ingilis dilini öyrənişdə ən məşhur olan kitablardan ikitasının farqını göstərib verəm. Demək, bu kitabların nomları Solutions və Headway kitabları. Bugünkü video üçün məxsus pre-intermediate dərəcəsindəki kitablarını alıb aldım və ikkita kitobdan ham birinchi mavzuni, ya'ni birinchi unitni tushuntirib berishga harakat qilaman va orasidagi o'zim izlanishlarim natijasida topgan, amin bo'lgan farqlarimni sizga ko'rsatib bermoqchiman. Demak, boshladik. Demak, birinchi farq bu kitoblarning nashr qilingan yillardadir. Solutions kitobi birinchi bor 2011-yili nashr qilingan bo'lsa, Headway kitobi esa 1999-yildan beri nashr qilinib keladi. Bu degani orada naq 12 yil muddat bor. Bu nima degani? Ya'ni Headway nashr qilingan vaqtlarda o'ziga yarasha metodika eskiroq. O'sha 20-asrning oxirlari deymizmi? Metodika, ya'ni o'qitish texnika texnologiyalari 2011-yilga nisbatan eskiroq hisoblangan. Shuning hisobiga bu eskiroq va Solutions kitobida ustunlik bor deb hisoblayman. Siz aytishingiz mumkin, yo'q, ular yangilanadi-ku, yangi editionlar chiqadi-ku, to'g'ri. Lekin baribir men o'ylayman, o'sha asos o'z so'zini aytadi. Hozirda Solutions 3-chi nashri, Solutions ning eng yangi nashri bu 3-chi edition, Headway da esa 5-chi edition. Demak, birinchi farqda Solutions da kichik ustunlik bor, demak, 1 ball Solutions kitobiga. Demak, nashr qilingan yil hisobida Solutions yangiroq hisoblanadi, shuning hisobiga 1 ball berildi. Demak, ikkinchi farqqa o'tsak, bu unit map yoki lesson plan deymiz. Solutions kitobiga qaraydigan bo'lsak, birinchi unit, ya'ni uning nomi feelings mavzusi va bu mavzu mundarijada naq 8-ta qismga ajratilgan. Ya'ni Unit 1A, ya'ni birinchi A bu vocabulary, keyingisi grammar, ya'ni grammatika, listening, 4-chi qismda yana grammar, grammatika. Bu yerda reading, speaking, writing uchun alohida sectionlar, ya'ni alohida qismlar ajratilgan va bu yerda word skills bandi ham bor. E'tiborimizni Headway kitobiga qaratadigan bo'lsak, Headway kitobining pre-intermediate darajasidagi birinchi mavzusining nomi bu Getting to Know You. Umuman olganda Headway kitobi ham mundarijasi unaqa yomon, ya'ni unaqa Solutions kitobidan katta farq qiladigan darajada yomon tuzilmagan. Zo'r bo'lsa zo'rki, lekin yomon emas. Chunki uni ham grammar, vocabulary, reading, listening, speaking, writing qismlariga ajratishgan. Ya'ni har bitta skill uchun alohida o'sha interaktiv mashg'ulotlar, mashqlar, topshiriqlar mavjud. Shunchaki lesson plan'dagi asosiy farq shundaki, kitobning umumiy mavzular soni jihatidan Solutions'da kichik ustunlik bor. Sababi Solutions pre-intermediate darajasidagi kitob atigi 9-ta mavzudan tashkil topgan va har 2-ta darsda bitta mavzu o'tilishini hisobga olsak, bu degani 18-ta darsda pre-intermediate darajasini o'qib tugatish mumkin. O'rtacha tezlikda o'qilsa, ta'lim olinsa va plus minus 2-ta darsni qo'shsak, ya'ni har oy o'tkaziladigan test, ya'ni imtihonni hisobga olsak, bu degani deyarli 20-ta darsda tugaydi. Bu degani 2 oyga qolmasdan o'zi Solutionsni tugatish mumkin. Headwayda esa holat biroz boshqacharoq, ya'ni bu Headwayning pre-intermediate darajasi 12-ta mavzudan tashkil topgan va har 2-ta darsda bitta mavzu o'tilishini hisobga olsak, 24-ta darsda tugaydi. Bir oyda 12-ta dars bo'lishini hisobga olsak, bu degani demak 2 oy vaqtimiz ketadi. Plus minus 2-ta dars qo'shsak 26-ta dars, ya'ni 2 oydan ham o'tib ketadi. Bu yerda ham natija aniq, demak Solutionsga yana 1 ball, sababi bu yerda lesson plan kuchliroq tuzilgan va tezroq tugatish, vaqtdan yutish imkoni bor. Demak, yana 1 ball Solutions kitobiga.
Demak, keyingi farqimiz bu kitoblarning workbook qismidagi farqlar hisoblanadi. Hammamiz bilamiz, kitoblar asosan students book, teachers book va workbooklarga ajratilgan. Ya'ni talabalar uchun kitob, o'qituvchi uchun qo'llanma kitob va mashq va topshiriqlar uchun maxsus kitob. O'sha mashq va topshiriqlar uchun berilgan maxsus kitobda kichik ustunlik yana o'sha solutions kitobida bor. Sababi solutionsning workbookining audio qismi ham mavjud. Bu nima degani? Bu degani siz talabalarga workbookdan o'sha topshiriqlar, mashqlar kitobidan uyga vazifa berganingizda ular uyda nafaqat yozma ravishda, balki o'sha audiolarni eshitish bilan eshitib o'zlarining listening, ya'ni eshitish qobiliyatlarini rivojlantirishlari, shakllantirishlari mumkin. Headway'da esa bu birozgina boshqacharoq, ya'ni audiosi yo'q. Shuning hisobiga bunda 3-chi farqda ham solutionsda kichik ustunlik bor, shuning uchun 1 ball yana solutions kitobiga. Demak, biz davom etamiz. Demak, davom etamiz. Keyingi farq video qismiga tegishli bo'ladi. Solutions kitobida videolarga kirsangiz, o'sha har xil mavzularda har bitta unit uchun qiziqarli, o'sha interaktiv Britaniya, Angliya yoki English speaking country, ya'ni ingliz tilida gaplashadigan davlatlarning urf-odatlari, har xil bayramlar, har xil urf-odatlarga asoslangan holda har xil videoroliklar ishlangan va eng qizig'i o'sha videolarning video skriptlari ham mavjud. Bu nima degani? Siz videoni ko'rasiz, ya'ni talaba videoni tomosha qiladi va tushunmagan joyini, o'sha listening, ya'ni eshitib tushunmay qolgan joylarini bemalol o'sha video skriptdan kirib, o'sha yozma shakldagisini o'qib, bir vaqtning o'zida ham ko'rib, ham eshitib, ham buyerdan o'qish imkoniyati mavjud. Headway kitobida esa videolar bor, videolar anchagina sifatli, yaxshi, lekin eng katta minusi shundaki, bu yerda videolar juda ham qisqa va konkret bir topshiriqqa yoki konkret bir unitning, ya'ni mavzuning bir bandiga to'xtalish yo'q. Ya'ni bitta mavzuni umumiy qilib tushuncha berib o'tiladi, xolos. Va hammasi o'qituvchining o'ziga qolib ketadi. Demak, bu yerda ham kichik ustunlik solutions kitobida. Yana bir ball solutionsga. 4 ga 0 bo'lib turibdi, adashmasam hozir. Demak, keyingi farqimiz photocopyable activities, ya'ni o'sha rasmli uslubiy qo'llanmalar yoki rasmli topshiriqlar, o'sha guruh bilan birgalikda guruh bo'lib juftlikda ishlaydigan qiziqarli interaktiv mashg'ulotlar, ya'ni topshiriqlarda kichik farq mavjud. Demak, solutions kitobiga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda teachers resources degan papka bor va uning ichida siz photocopyable activities bandini ko'rishingiz mumkin. Buning ichida har bitta unit uchun maxsus qo'shimcha topshiriqlar, qo'shimcha interaktiv o'sha mashqlar mavjud, ya'ni darsda o'sha ortib qolgan vaqtdan unumli foydalanish maqsadida yaratilgan juda ham bir qiziqarli mashqlar to'plami bor. Undan bemalol siz qo'shimcha ravishda, ya'ni yoki bo'lmasa o'zlashtirishi past bo'lgan talaba bilan alohida ishlash jarayonida bemalol bu aktivitalardan foydalanishingiz mumkin. Headway'ga to'xtaladigan bo'lsak, Headway'da hech qanaqa aktivitalar yo'q. Bu hammasi kitobning ichidagi o'sha mashqlar, topshiriqlarning ichida uyg'unlashib, ichiga birikib ketgan. Nima demoqchiman? Alohida har bitta unit uchun alohida topshiriqlar to'plami yo'q, o'shanaqa papka yo'q. Demak, bu qismda ham ustunlik solutions kitobida. 1 ball solutionsga. Xo'sh, oxirgi farqimiz teachers resources, ya'ni teachers book deylik. Qisqa qilib teachers bookda katta farq bor. Solutionsni bo'yi aytganimdek, teachers resources papkasiga kirsangiz, bu yerda anchagina narsalar bor, ancha fayllar bor, ya'ni projects bandi bor, teachers guide, o'sha teachers guide'da har bitta unit uchun o'qituvchiga mo'ljallangan qo'llanma bor. Ya'ni har bitta unitni qanday qilib o'tish mumkin? Qaysi ketma-ketlikda? Birinchi qaysi mashqni qanday qilib tushuntirish kerak? Listening mashqlarini qaysi tartibda olib borish kerak? Necha marta eshittirish kerak? Hammasi ingliz tilida o'qituvchiga
uslubiy qo'llanma sifatida taqdim etilgan. Headway'ning Teachers Book'iga e'tibor bersak, bu ham yomon emas. Yaxshi ishlangan, buni ham 2-3 ta mavzusini o'qib chiqdim. Yaxshi qo'llanmalar, yaxshi maslahatlar berilgan. Umuman olganda Teachers Book'da hech katta farq sezmadim. Shuning uchun oxirgi farqda 2-ta kitobga ham 1 balldan bergan bo'lardim. Demak, Solution'ga va Headway'ga 1 balldan. Demak, bugungi Headway hamda Solutions kitoblarining pre-intermediate darajasiga bag'ishlangan videomiz shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. O'ylaymanki, sizga manzur bo'ldi bu video yoki foydali bo'ldi. Bir narsani aytib o'tishim kerak. Bu meni shaxsiy subyektiv fikrim va o'zimning izlanishlarimdan kelib chiqib aytilgan fikrlar. Balki siz bu fikrlarimga qo'shilmassiz, chunki bu yana bir marta aytaman, mening shaxsiy subyektiv fikrim. Shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetadi. Xayr, salomat bo'ling. Improve your self value.